Meni ovozingiz eshitilmayapti. Kechirasizlar. Mikrofon o'chib qolgan ekan. Demak, qo'zg'aluvchan va qo'zg'almas koordinat sistemalar kiritiladi. Qo'zg'almas koordinat sistemasi bu boyaga olgan poyezd misolimizda yer bilan mahkam bog'langan koordinat sistemasi bo'ladi. Qo'zg'aluvchan esa poyezd yoki vagon bilan bog'langan koordinat sistemasi bo'ladi. Demak, biz shunda mana o'sha poyezdni ko'chirma harakatini o'rganamiz va vagonning ichida ketayotgan insonni yurib borayotgan bo'lsa, o'shanda uni nisbiy harakatini o'rganamiz. Vagonga nisbatan nisbiy harakatini. O'z holatida o'sha nisbiy harakat ham murakkab bo'lishi mumkin. Uni endi to'liq hammasini o'rganish uchun eng soddasiga borib, murakkabiga o'tib, murakkabdan yana murakkabga o'tib, shunaqa qilib to hammasini topgancha o'sha ketma-ket bajarib borishimiz kerak ishlarni. Xo'p, mana endi tezlik degan nima degani? Tezlik murakkab harakatning tezligi bo'ladi, nisbiy harakatning tezligi bo'ladi va ko'chirma harakatning tezligi bo'ladi. Mos ravishda o'sha murakkab harakat tezligini absolyut tezlik deyiladi. Ko'chirmanikini ko'chirma tezlik deyiladi, nisbiynikini nisbiy deyiladi. Mana shuning uchun mana bu yerda yozilgan mana o'sha narsa belgilanadi. VY ko'chirma harakatniki, VR bu nisbiy harakatniki, V yoki VA deb belgilanadi. Ko'pincha VA absolyut degani bu demak murakkab harakatniki bo'ladi. Mana endi o'sha aytayotgan koordinat sistemamiz. Mana X1, Y1, Z1, markazi O1 bu demak qo'zg'almas koordinat o'qlari. Koordinat sistemasi, Descartes koordinat sistemasi qo'zg'almas. Mana bu yerda mana X, Y, Z bu qo'zg'aluvchan. Demak, ko'chirma harakatda mana qarasanglar, mana bu O nuqtani ichida bo'lsa qutb deb olganmiz. Ana qutb deganga bunaqa berganmiz ta'rif. Demak, jismdagi ixtiyoriy nuqtani qutb deb olishimiz mumkin-da. Demak, shu qutb atrofida murakkab harakatda uni har onda ilgarilanma va aylanma harakat orqali belgilashimiz mumkin deb. Demak, o nuqtani qutb deb olsak, u holda mana bu o nuqtaning harakatini o'rganamiz va qandaydir mana bu yerdagi M nuqtaning harakatini o'rganamiz. Demak, bulardan kelib chiqib mana ikkita koordinat sistemasini kirgizib, endi bizga oson bo'ladi agar mana bu o'zgaruvchan koordinat sistemani shunday nuqtasi bilan bog'lasakki, unda uni harakatini oson yozib bera olsak. Xususan mana poyezd bilan poyezdagi o'sha siz ketayotgan vagon bilan bog'lab qo'yamizda, endi vagonni ichida yoqqa harakat qilsangiz, demak o'sha harakatingizni mana shu vagonga nisbatan yozib berish mumkin bo'ladi. Endi mana yer bu umumiy boyagi qo'zg'almas o'qqa nisbatan masofa bo'lsa, masofa vektor. Ana o'sha masofa bo'lsa, unda o nuqtani vektor masofasiga o nuqtaga nisbatan mana bu
rho masofani vektor qo'shsak, mana o'sha O1 nuqtaga nisbatan mana bu R'ni yozishimiz mumkin bo'ladi. Bundan endi mana bunday xulosalarni yozish mumkin. Bu yerda sal o'zgartirib yuborishibdi mana bu joyini. Mana bunisini olaylik. Mana rho x I plus y I J plus Z K. Demak, qo'zg'aluvchan koordinat sistemasini birlik vektorlari mana bu y k. Shularga nisbatan mana bu rho'ni x o'qidagi proyeksiyasi, y o'qidagi proyeksiyasi va z o'qidagi proyeksiyasini mana shu vektor ko'rinishda proyeksiyalari orqali ifodalab olishimiz mumkin. Endi mana bu holdan demak radius vektoridan vaqt bo'yicha fosila oladigan bo'lsak, bu absolut tezlikni beradi, vektorini, absolut tezlik vektorini. R0 dan fosila olsak, mana bundan fosila olsak, bu demak ko'chirma harakat tezligini beradi. Ko'chirma harakat tezligini beradi. Mana bu esa nisbiy harakat tezligini beradi va mana shu bo'yicha yozishimiz mumkin bo'ladi. Absolut harakat tezligi vektori teng bo'ladi ko'chirma harakat vektori tezlik vektorini nisbiy harakat tezlik vektoriga geometrik yig'indisi yoki vektor yig'indisi deyiladi. Vektor yig'indisi bu geometrik yig'indi bilan bir xil narsa. Shundaymi-da? Endi buni modulini topadigan bo'lsa, moduli demak VA barobar ilzosda VY kvadrat plus VR kvadrat plus 2VR 2VY ko'paytirib VR ko'paytirilgan kosinus VY bilan VR orasidagi burchak. Shundaymi-da? Agar ular bir yo'nalishda bo'lsa, bu kvadrat tenglamani hosil bo'ladi-da, tezlik, absolut tezlik, ko'chirma tezlik va nisbiy tezlikni oddiy arifmetik yig'indisiga teng bo'lib qoladi. Burchakda bo'lsa, unaqa bo'lmaydi. Bu yer o'tgan safardagidek aytamiz, yana demak geometrik yig'indisi, demak parallelogram qoidasi bo'yicha hisoblanadigan yig'indi bo'ladi. Modulini qarayotganda. Endi mana bu tomonga qaraylar. Nisbiy harakat tezligini topganda mana shu formula bo'yicha mana bundan fosila oladigan bo'lsak, mana bunday natijaga kelamiz. Demak, bu murakkab funksiya aytyapmiz, nuqta nisbiy harakatdagi koordinat sistemasiga nisbatan nuqtani o'zi murakkab harakat qilishi mumkin. Murakkab harakat qilishi mumkin. Shuning uchun mana bu I, J kalar ham vektor ko'rinishda o'zgarishi mumkin vaqt davomida. Demak, mana x ga nisbatan bundan fosila x ga nisbatan fosila olamiz, y ga ko'paytiramiz, y dan fosila olamiz, j ga ko'paytiramiz va keyingisi mos ravishda mana y dan fosila olsak, mana Euler formulasi bor. Mana bu ko'rinishga o'tadi. Euler formulasi bo'yicha mana bu fosilalarni eslab qolinglar, formulalarni. Mana shu bilan tezlikni mana shu ko'rinishda aniqladik. Shundaymi? Mana ko'chirma va nisbiy harakat tezliklarining geometrik yig'indisi ko'rinishida. Endi unaqa tezlanishni aniqlash kerak bo'ladi. Tezlanish degani bu vaqt birligi ichida tezlikning o'zgarishi. Demak, tezlik funksiyasidan tezlik vaqtning funksiyasi undan vaqt bo'yicha fosila olamiz. Demak, bizda mana bunday
mana bunday unaqalar bor. Mana tezlikdan tezlikdan mana fasla olamiz. Endi har xil hollarini ko'rilgan bu yerda. Mana bu ko'chirma harakat tezligida, bu nisbiy harakat tezligida, ana ulardan fasla olsak, masalan, yig'indidan fasla olganda har birini faslasi bo'ladi, shundaymi? Ularni mana bunday qilib xuddi o'zini yozamiz, mana tezlanish ko'rinishda. Demak, absolyut tezlikdan fasla olsak, bu absolyut tezlikni beradi, tezlanishni beradi. Ko'chirma harakatni tezligidan fasla olsak, bu ko'chirma tezlanishni beradi va nisbiy tezlanish ko'rinishda bo'layapti. Bu qaranglar, faqat mana bu holdagina ko'chirma harakat ilgarilanma harakat bo'lganda. Mana shuning uchun bu yuqoridagi omegasini tashlab yubordik. Mana endi ko'chirma harakat ilgarilanma ham aylanma harakatdan iborat bo'lsa, ikkita harakatdan iborat bo'lsa, unda tezlikdan fasla olganimizda mana bunday narsalar kelib chiqadi. Va mana bunday mana ko'chirma, nisbiy tezlanish va ikki omega vektorini nisbiy tezlikka vektor ko'paytmasi bo'ladi. Vektor ko'paytmasi, bu yerda omega degani demak mana bu qutb degan deb olgan nuqtamizni o'zgarmas koordinat sistemasining markaziga nisbatan qutb deb olgan nuqtamizdan ixtiyoriy bir P nuqta olib, shu nuqtadan o'tgan o'qni atrofidagi aylanma harakati bo'ladi. Aylanma harakatining burchak tezligi bo'ladi. Va shuni mana buga nisbiy tezlikka ko'paytirish kerak bo'ladi. Mana shu kattalikka Coriolis tezlanishi deyiladi. Bundan kelib chiqyapti, qaranglar. Agar mana shu aylanma harakat bo'lmasa, qo'zg'almas o'q atrofida, ya'ni qo'zg'almas koordinat sistemasiga nisbatan jismning aylanma harakati bo'lmasa, ko'chirma harakatda u holda Coriolis tezlanishi hosil bo'lmaydi. Mana shu hollarni ko'rdi. Nolga teng bo'lish hollari mana. Birinchi holi mana omega 0 bo'lsa, burchak tezligi dubl emas, bu omega. Burchak tezligi, ya'ni ko'chirma harakatdagi burchak tezligi 0 bo'lsa, u holda mana ko'paytirganimiz 0 ni ko'paytirsak 0 bo'ladi. Demak, Coriolis tezlanishi 0 ga teng bo'ladi. Nisbiy harakat yo'q bo'lganda, ya'ni BR 0 bo'lganda ikkinchi holi unda ham 0 ga teng bo'ladi. Uchinchi holi mana vektor ko'paytmani modelini olganimizda mana bunday formula bor. Omega ko'paygan BR oldida ikkisi o'zi bor edi. Sinus shu omega bilan BR orasidagi burchak bo'ladi. Demak, bu burchak 0 bo'lganda yoki 180 gradus bo'lganda, ya'ni burchak tezlanishning yo'nalishi bilan nisbiy tezlikning yo'nalishi ustma tushsa, bir xil bo'lsa, bir xil yo'nalishda bo'lsa, bu 0 bo'ladi. Teskari yo'nalishda bo'lsa, bir-biriga nisbatan 180 gradus bo'ladi. Mana shu hollarda ham Coriolis tezlanishi 0 bo'lar ekan. Endi Coriolis tezlanishi qaysi tomonga yo'nalgan degan savol paydo bo'ladi. Mana ko'rdingiz, mana bu ko'chirma harakatdagi burchak tezlanishi edi. Burchak tezligi edi.
burchak tezligiga nisbatan yuqorisidan qaraganimizda mana soat strelkasiga teskari aylangan bo'lsa, demak to'g'ri qarayotgan bo'lamiz. Yo'nalish to'g'ri qo'yilgan bo'ladi. Endi mana bu yer deganimiz nisbiy harakat tezligi mana. Nisbiy harakat tezligi. Agar mana bunda yo'nalgan bo'lsa, mana bu orasidagi burchak bo'ldi, shundaymi? Mana bundan bu tomonga ketgan burchak. Endi mana shu nisbiy harakat tezligini omega yo'nalishiga perpendikulyar bo'lgan tekislikka proyeksiyasini olamizda, shuni 90 gradusga soat strelkasi bo'yicha buramiz. Ya'ni omegani uchidan qarab turib 90 gradusga buramiz. Ana o'sha Coriolis tezlanishining yo'nalishi bo'ladi. Endi mana shuni aytaylik, mana yer yuzidagi daryolarni janubdan shimolga qarab oqayotgan daryolar va shimol tomondan janubga qarab oqayotgan daryolarni misolida qarab chiqsak. Aytaylik, mana yer shimoliy qutb tomonidan qaraganimizda yer o'z atrofida aylanadi, shundaymi? Endi biz shimol qutb tomonidan qaraganimizda yer soat strelkasiga teskari aylanadi. Shunaqami? Bilasizlarmi shuni? Va sekundiga o'sha burchak tezligi sekundiga 0,473. Mana shunaqa burchak tezlikda aylanadi. Endi daryo aytaylik bir soatiga bir necha kilometr tezlik bilan ketadi. Shunaqami? Tez oqadigan daryolar, sekin oqadigan daryolar bor. Endi mana boyagi formulaga qo'yib topsanglar, mana bunda yerni ekvatorida o'tayotgan paytda, ekvator bilasizlar, o'sha ekvatordan o'tayotgan paytda Coriolis tezlanishi paydo bo'lmaydi. Chunki nisbiy tezlik aylanish tezligi burchagiga parallel bo'lib qoladi. Yoki tepaga yoki pastga. Shuning uchun 0 gradus va 180 gradus dedik. O'sha ikkalasi kimdir kirmoqchi bitayotganda. Hop. Endi demak ekvatordan shimol tomonga qarab, agar daryo shimolga qarab oqayotgan bo'lsa, unda mana ko'ryapsizlarmi? Coriolis unda mana bu yer vektor bunga nisbatan unaqa bo'ladi. Mana bu Coriolis tezligi chap tomonga ketayotgan bo'ladi. Shuning uchun o'sha chap qirg'og'i tikroq bo'ladi, pastdan yuvib boradi daryo. Shimoldan janubga qaragan bo'lsa, boshqa qirg'og'i yuviladi. Mana shunaqa qilib vaqtimiz ham tugab borayapti. Mana shu aytgan gaplarimiz sinchiklab shu narsalarni o'qib bir marta tushunib olsanglar, shu bilan esingizdan chiqarmaysizlar. Xo'pmi? Savollar bormi menga? Savollar yo'q ustoz, rahmat. Assalomu alaykum. Yo'q ustoz, rahmat. Yoki tushundinglar yo umuman tushunmadinglar? Ha? Ya tushundik. Rasmiylarni qo'yib kirib ketgansizlar. Mayli, xayr, salomat bo'linglar. Endi bularni qilishim shu masalani yechsanglar, o'shanda aniq o'rganib olasizlar. Masalani yechishni mana Zoomda keltirilgan har bir mavzu bo'yicha hamda Yavlovskiy kitobida juda chiroyli qilib tushuntirib berilgan masalani yechishdi. Shuning uchun ko'proq o'qinglar, mustaqil shug'ullaninglar. Xayr, salomat bo'linglar. Rahmat ustoz, sog' bo'ling. Rahmat ustoz, sog' bo'ling.
Kirdingizmi yo'qmi? Eshitish uchun. Ya kirib naqdmi? Shunda biladi. Mayli. Ya, ovoz bo'lyapti, mikrofon